voy qo'llarim voy oyog'im oy, rostaham charchab ketdim boru bir uxlab olmasam bo'lmaydi 4 soatdan beri merni qo'liga 21 ta izmurud uchun ishlab yotibman voy qo'llarim bir uxlab olmasam rostini aytsam hozir bir yerga dumalab qolaman hoziroq men bu izmurudlarni sandiqqa qo'yib bir uxlab olishim kerak 4 soatdan beri ishlayotibman o'zimni o'zim endi baribir boqishim kerakku ishlashim kerak meni hech kim boqmaydi baribir bir uxlab olayin ozroq uxlamasam do'stlar rostini aytsam umuman bo'lmaydi e e uxlayman degan paytim kim shunday chaqiraveradi? E hozir chiqayapman, ey kimsan hozir boryapman kimsenga gapim bor ha oh, gaping bor gaping bor bilaman sen hozir meni asabim buzilib turgan payt charchab turgan paytim hozir meni yonimga kelding mana endi sen menga maqtanmoqchisan qara do'stim e işte men pulim ko'pligidan ikkita qiz oldim endi men boyib ketdim sen meni o'tgan safar videongga kamsitib tashlading deb meni hozir ustimdan kulmoqchisan shundaymi topdimmi yo'q do'stim adashding do'stim A bo'ldi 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 topdim endi adashibman endi qara hozir san meni oldimga o'tgan videoyimda asanni buzganday hozir kelasanda do'stim ikkita kravat oldim do'stim ikkita tort oldim deb men hozir asamni buzmoqchiman shundaymi shundaymi rost aytibmanmi? yo'q do'stim adashding do'stim seni oldinga ikkita qiz olib keldim e, bu hozir bu gapi bilan nima demoqchi Yo'q, e, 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 e. bor bor yo'qol yo'qol bu ahmoqku bu bu чисто bu tentakku bu o'zi boshim og'rib yotgan payt bu nimadirlar deydimi yonimga kelib e mayli короче buni unutib olin buni ahmoqni gapiga endi ikki soat o'ylab o'tirmaymanku ha mayli endi buni gapini unutamiz hozir men bir uxlab olayin do'stlar короче rosa charchab ketdim boyagidaye to'xtada boyagi hoir ana shu keldimi deymanda hozir bir оружияni olay. hozir yana yoqimsiz bir gap gapiradigan bo'lsa, hozir yo'ldiraman, qarochim, men o'tirmayman. o'tiranmanra qarochi qara hozir yana yoqimsizchaskiy bir menga yoqmaydigan meni miyamga tegaydigan yoqimsiz gap gapiraydigan bo'lsang hoziroq o'lasan Yaxshilikcha нормальны gap gapirsang gapir bo'lmasa o'lib ketasan gapirsang gapir tezroq do'stim seni gapim boy ey gapinga oyog'im gapirsang gapir Qarochi do'stim bugun qishlog'imizga boy va bo'mish keldi shu sababli boy va bo'mish seni chaqirmoqda Boy va бом boy va бомж nima qiladi meni yani? i anavi ikkovmi I loydan измурод va almazlardan nima rostdan meni yani chaqirdimi menga nima yani. deyar ekan bilmayman do'stim, ekan. oyha malades sen shunaqa zo'r gaplar chiqar ekanku bo'pti do'stim rahmat senga kattakon короче men do'stlar hozir uyqum hm uchib ketdi tezroq borishim kerak boy va бомж oldiga qanaqa garov o'ynayapti ekan ular hozir men bu оружия qoldiraman albatta yo'lda bir yoqimsiz turq sovuq basharalar chiqib qolsa o'shalarni o'ldirish uchun albatta qani tezroq men boyba, boy va bomushni oldiga boray u boy zo'rmisan eshitishimcha sen, sen bomush bilan garo o'ynabsan qanaqa garov bilsam bo'ladimi короче jafar biz garov o'ynadik kimni uyi jafarga yoqsa albatta o'sha odam yutadi degan bir garov o'ynadik ha sen albatta xavotir olmasang ham bo'ladi boy albatta sen yutasan buni uyingni qara hamma joyi izmurid almaz buni qara loy bo'lib yotibdiku buni nimasi yutadi kороче men hozir bomjni oldiga boray бомжn turishini qaranglar bu nimasiga o'zidan ketyapti boy, boyga hoye бомж nima gap jafar gap yo'q karоче tezroq bor men hozir баклашкаlar terishim kerak shunaqa ham biznes bo'ladimi bomish <coughs> jafor ey jafor aha hozir hozir boy yoningga ketyapman hozir ha boy, nima deysan jafar ya gapni qisqa qilib tezroq uylarni ko'rsang-chi, meni ishlarim bor odamlarim kutib qolmoqda ha bo'ldi bo'ldi bo'y uzr uzr hozir короче boмs uyni sen sendan boshlayman kallangga oyog'im ma удаrn ye короче mayli unda men uyda tekshiraman ey buni nimaga sen berib qo'yib qo'ygansan uyimni isitish uchun uyni isitish uchun shu yerga qo'yasanmi mayli seni ham bir kallangni qurt yeb ketgan bilaman seni tushunaman sandiqmi albatta buni kallasi qurt yemagan hozir buni ichida almazliklar bor bu короче yutadi javob javob qani bir ko'raylikchi nima bor ekan ichida oy e men короче buni ko'rmadim sandiqni ko'rmadim bo'mish men uyingga chekib o'tib ketyapman sandig'ingni ko'rmadim mayli pechka uchta pechkani nima qilasan verstak qani voy buni uyini sasib ketgan boru yerlari o'tlar chiqib e bu yotadigan joy emasku bu lattayu bu gilamku qanday odam yotadi albatta sen bu turishingni yutqizasan qarab tur bo'ldi mana bu man yerga isitish uchun qo'yib sandiqni ichida doimgidek işte, hech nima yo'q bu yerda nima bor ekan a bo'ldi demak bomush hozir yutadi ichiga zo'r narsa solib qo'ygan jao bir almazliklar bor короче bu xonasini ichida bir sandiqlar bor sirli joylar kub, <laughs> bu, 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 bu. Bu bor ha mayli ko'p gapni ko'paytirmasdan ichini ko'raylikchi bu mayli bu yerni ham ko'rmadik deb e'tibor beramiz короче kim tushungan bo'lsa tushundi короche mana shu o'zi nimaga uy sosiyotgan ekan desam mana shu yer shu narsa uchun sosiyotgan ekanda ha mayli buni e'tibor bermaymiz unda navbat tepaga do'stlar qaranglar qanday narvonlar bor bu короче mana shu yerga chiqish kerak nima bor ekan do'stlar menimcha borku aniq bir нормальный narsa bo'ladi shu paytgacha hozir tufta narsa chiqib keldi uydan endi zo'r narsa chiqadi qarab turinglar do'stlar rostini aytsam do'stlar shu paytgacha normal narsa chiqmadi endi aniq shu joydan normal narsa chiqadi qani men narvondan bir chiqqanchi hozir men birdan qaribomay uchgacha sanayman qarayman zo'r narsa chiqishi aniq bir ikki uch qani do'stlar qaraychi uyat emasmi e uyat emasmi bu bu бомж вообhе hadidan oshib ketdi hozir men bu bomishni bitta bilan kallasini chaqib qo'yishim kerak e bomish sen nimaga o'zingdan ketyapsan nimaga sen tepaga men bir o'zim yashayman demaganmiding sen haliyam bir o'zim yashayman бомs tepadagi ikkita odam nimaga turibdi bo'lmasa bir o'zing yashasang a Prosta menga yuz ming beraman degani uchun shu sababli ham ularni da. shu bitta bilan bir boshingga urishim kerakda lekin darrov yozib berasan короче borku seni uyingga umuman tan bermadim yoqmadi uying sen yutqizding desam ham bo'ladi men endi yani, boyni uyini ko'raman Ey jafar ortinga qayt nima deb yotibsan ortingga qayt boy qarochi zo'rmisan Ey bo'y aslida salomlashivdikku mayli ikkinchi marta salomlashyapman unda men seni uyingni ko'raveraymi tezroq bo'l, bo'lin nimauncha vaqtni olib tashlading e odamlar meni kutyapti tezroq bo'l tezroq bo'l vaqtni olding deyveradi manaqa sizga o'xshab o'zi garov o'ynagan kim qaranglar do'stlar bu uyini izmurud tagi oltin tepalari almaz gaz plitalar ishlaydi yotoqni qaranglar qanday chiroyli soati ham bormi qani soati ishlarmikan qani ishlar ekan hozir soat olti edia hozir oltiga tushirib qo'ysam tushirib qo'yaman bo'ldi zo'r ekan yan mana svet yonsa kerak endi bu boydi uy bo'lgandan keyin albatta yonadida do'stlar endi yonmasa ham bo'lmaydi bu shkaflar albatta ochiladi zamonaviy xolodilnik muzlatgichlar ham judayam zo'r zamonaviy ha hozir endi bu uy menga albatta yoqdi endi бомж bir yoqimsizchayski bir бомужdan ko'ra yaxshiroq undan ko'ra qani bir bu yerni ochib ko'rayinchi bir normal narsa bordir qani mayli mayli do'stlar albatta xafa bo'lib o'tirmaymiz bu boyagi bo'mish basharadeg yana o'ynadagi bo'mish basharadan ko'ra mana shu tualet yaxshi ku undan ko'ra uni uyida tiqida chiqib sosibyotgandi buni ichida hatto suvlari ham bor <laughs> top toza menga bu uy yoqdi hozir endi men bo'yin oldiga boraman eshiklarni qaranglar almazik eshiklara o menga ham yoqdi qaranglar chetlarini izmuрoд almaz и tualetxonani ham bilan qilib tashlaganmi bu puli shunchalikham ko'pmi boy menga uying yoqdi endi men uyimga ketaveraman rosa charchagan edim o'zi uxlashim kerak ha unda men garovda yutibmanda to'xta jafar <laughs> senga mana shu uyni podarka qilaman unda sen uyni ichini ko'rib maza qilavergin sen uy jihozlaringni olib bu uyda yashayver men unda ketdim ha mana shu menga rostdanmi boy ey mayli mayli senga ishondim короче uyga kiraman voy bu измурдuyaho menga bo'lgan bo'lsa men bu xursandchiligimni kimga aytishni ham bilmayman shunaqa uy kimi? unda bo'pti bo'y men ketdim uy jihozlarimni olib mana shu yerga ko'chaman senga kattakon rahmat albatta bos yutqizdi do'stlar bu xursandchiligimni kimga aytishni ham o'zim ham bilmayman u men juda judayam xursandman rostini aytaverayin do'stlar manga bu yoqdi hozir men mana sandiqdan barcha narsalarni olib uyga ko'chaman kimki shu paytgacha videoni ko'rgan bo'lsa hammaga kattakon rahmat unda videoga layk bosib qo'yish esingizdan ham chiqmasin kanalga ham obuna bo'lib qo'yinglar meni kameram zaryadi juda ham oz qoldi unda men hozir mana shu yerda videoni to'xtataman unda hammaga omad